alloh taolo bandalar uchun bor va holatiga ko'ra mashaqqati bo'lgan ishlarni ko'p o'rinlarda osonlashtirib berdi masalan ro'zada kim unutib esida yo'q yeb ichgan bo'lsa uning ro'zasiga ta'sir ko'rsatmaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek kim ro'zador holida unutib yesa yoki ichsa ro'zasini oxiriga yetqazsin chunki olloh uni yedirib ichiribdi yana tuzalishdan umidi yo'q bo'lgan bemor yoki o'ta keksa kishi ro'za tutish o'rniga har bir kun uchun bitta miskinga taom beradi undan tashqari hayz va nifos bo'lgan ayollar ham ro'za tutmaydi hamda homilador yoki emizikli ayol o'ziga yoki bolasiga zarar yetkazishi xavfi bo'lsa unda uzr tufayli boshqa kunlarda tutib beradi musofir bo'lgan kishiga kelsak agar safarda qiynalsa og'zi ochiq yursa bo'ladi qazosini boshqa kun tutib beradi va bemor bo'lgan kishi xastaligi tufayli ro'za tutishligida uchta holat bor agar kasali yengil bo'lsa va zarar yetmasa unda ro'zasini tutmaslikka sabab bo'la olmaydi ammo ro'zasi mashaqqat tug'dirsa lekin kasaliga zarar qilmasa unda ro'za tutishligi makruhdir agar yomonlashishiga olib kelsa va zarar bersa unda ro'za tutishligi haromdir